kitobingizni o'zingiz tushuna olsangiz, haqiqiy o'sha darajadasiz. Yo, bu to'g'ri. Endi bu sizning shaxsiy yo'nalishingizda, lekin o'zi umumiy hozir. Lekin til deganda faqatgina o'qib tarjima qilishni til deb hisoblaydi yoki faqatgina qoidalarni o'rganishni til deb hisoblaydiganlar qatlami ham juda ham ko'p. Noldan kelgan o'quvchini ota-onasi o'zi hali bu sohadan xabar olmasa, qani bu gapirmayapti-yu deb qoladi. Qachon gapiradi endi? Mezonlariga ham qaraganimizda o'quvchi gapira olishi kerak, ana shu tilda so'zlasha olishi kerak, ana shu tilda eshita olishi kerak, ana shu tilda o'zini fikrlarini yozma tarzda bayon qila olishi kerak. Arab tili sohasiga kirib keldimi, o'quvchida o'zi faqatgina qiyinchilik deb qabul qiladigan bo'lsa, u qiyinchilik bo'ladi unga. Agar men shu narsani qilishim kerak va shu narsa meni o'z aslida vazifam deb qabul qiladigan bo'lsa, aslida bu qiyinchilik bo'lmaydi umuman. Ko'rsatmalari, vazifalarni bajarish, vaqtida bajarish, bajarganda ham ana shu narsalarga o'quvchi tayyor bo'lsa, va ana shu narsalarni bajara olsa, bu o'sha yuqori natijalar C1 sertifikati bo'ladimi yoki C2 sertifikati bo'ladimi? Aslida insondan ortiqcha zakovatni, ortiqcha boshqa insonlardan ajralib turadigan qobiliyatlarni talab qilmaydi. Ko'p guvoh bo'lganmiz, asli darajasi B kelib turib, haqiqiy potensial bo'layotganingizni C1 ga tortadi yoki teskarisi. Asli darajasi sertifikat B turadi-yu, lekin haqiqiy potensial aslida past me'yorda. O'quvchi qachon yaxshi yozadi, qachon yaxshi gapiradigan bo'lsa, qachon yaxshi gapiradi, qachon yaxshilab eshitadigan bo'lsa, qachon yaxshi eshitadi, qachon yaxshi o'qiydigan bo'lsa. Yaxshi so'z boyligi bo'lsa. Masalan, B1 darajadagi o'quvchi kim desa, B1 darajadagi o'quvchi sodda qilib aytganda, hozirgi kunda biz biladigan B1 darajadagi kitoblarni o'zi mustaqil o'qib, o'zi tarjima qila oladigan o'quvchi. Ustoz yordamisiz, ya'ni. Ustozni yordamisiz. Bir oyda 15-16 soat darsga kelib men o'shanga ishonib biror narsani qurish juda ham qiyin. Falonchi o'qituvchiga borsam, falonchi o'qituvchida o'qisam, C1 darajaga chiqaman. Yo'q. Falonchi o'qituvchida kimda o'qisangiz ham, o'qisangiz darajaga chiqasiz. Assalomu alaykum. Ustoz, xush keldingizmi? Va alaykum assalom. Ismim Abdulhay. Endi o'qituvchilik faoliyatida ko'pincha taxallus, ya'ni Al-Fardiy nomi bilan tanilganman. Ikkalasi ham aslida bir xil. Toshkent viloyatida tug'ilganman, Ohangaron tumani. Qisqacha shu hozir yoshim 26 da. Arab tili o'qituvchisi deb hisoblayman o'zimni. Boshqalar balkim hisoblashmasa ham. Va shuning bilan birgalikda talaba, o'qituvchi deb 3 yildan beri arab tilida dars beraman. Offline ko'proq o'quvchilar bilan ishlaymiz. Hozirgi ish joyimiz Toshkent shahridagi Zaman o'quv akademiyasida. Qayerda tahsil olgansiz? Hozir qayerda tahsil olasiz? Dastlab maktabni tugatgandan keyin shu o'rta maxsus pedagogik kollejni tugatganman. O'zi demak sizda tegi mutaxassislik bor ekan bu sohada. Endi pedagogika va ijtimoiy iqtisodiyot kolleji edi. Yo'q, ham bor ekan. Ijtimoiy iqtisodiyot kolleji edi. Bu yerda menejment fakultetini o'qiganman. Endi kollejdagi darslarni o'zingiz bilasiz. Aslida u soha uchun emas, o'sha majburiy ta'lim olganlik uchun o'qilgan. 3 yil davomida u yerda o'qiganimizdan keyin 2014-yili kirganmiz u yerga, 2017-yili bitirganman. 2017-yildan boshlab 2019-yilgacha bo'lgan muddatda 2 yil muddatda biroz tanaffus bo'lgan. Buni orasida o'qishimni davom ettirish, universitetda davom ettirish yoki biror bir soha tanlash, ikkilanishlar bilan, ba'zi vaziyatlar bilan bu narsa uzilish bo'lib, keyin 2019-yilda oxiri qaror qabul qilib, shu birinchi o'sha dastlab hali arab tili bilan tanish bo'lmagan paytimdan shu arab tili sohasini o'qituvchi bo'laman, arab tili sohasida, shu sohada mutaxassis bo'laman deb kirishib, dastlab universitetlarni o'rgana boshladim, arab tili o'rgatadigan. Keyinchalik taqdir taqozosi bilan Xorazm viloyatidagi o'rta maxsus islom ilm yurti, hozirgi kunda madrasa nomi bilan ko'pchilik tanishadi, bu o'quv yurtlarini ana shu yerga o'qishga kirganman 2019-yilda. Arab tili ta'limini deyarli barchasini, asosini va hozirgi kundagi har qanaqa yo'nalishdagi bilimlarimizni shu yerda tahsil olib o'rganganmiz, boshlaganmiz. U yerdagi ta'limimiz 2019-yildan 23-yilgacha davom etdi. Va 2023-yilda 4 yil davom etadi, o'zingiz bilasiz. O'quv madrasalarida ta'lim tugatib bo'lganimizdan keyin Toshkent shahridagi ushbu bosqichning keyingi darajasi hisoblangan Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom instituti, hozirgi kunda bu ham oliy ma'had nomi bilan mashhur, ko'pchilik tanishadi bu nom bilan. Ana shu yerga o'qishga
qabul qilindik o'sha yilning o'zida va hozirgi kunda shu o'quv yurtining oliy ma'hadning 3-kurs talabasiman. 4 yil madrasa, yana 3 yil ma'had, umumiy hisoblaganda 7 yildan beri arab tili sohasidasiz. Ha, endi ba'zilar o'ylashi mumkin, demak 7 yil arab tilini o'rgangan ekansiz yoki 7 yildan buyon arab tili bilan shug'ullanar ekansiz deb tushunish mumkin. Buni siz bilan men farqlay olamiz. Bu o'quv yurtlarida to'g'ri hamma fanlar, barcha fanlar asosan arab tili ularning asosi bo'lgani bilan, lekin aynan arab tili darslari ma'lum bir bosqichdan keyin kamayadi. Ya'ni faqatgina arab tili o'rgatilmaydi bu yerda, o'zingiz bilasiz. 4-7 yillik tanish deb hisoblasak bo'ladi, u bilan arab tili bilan 7 yillik tanish deb hisoblasak bo'ladi. 3 yildan beri ustozlik qilganman dedingiz. Mana shu vaqt ichida qanaqangi esda qolarli yutuqlar bo'ldi? O'zingiz shu vaqt mobaynida ustoz sifatida shaxsiy qanaqa yutuqlarga erishdingiz? O'quvchi yutuqlaridan tashqari bir sertifikat miqyosida olsak bo'ladi bu narsani. Shuni qisqa qilib so'raydigan bo'lsak, hozirda o'zingiz arab tilidagi DTM yoki atanal sifr imtihonlaridagi sifr sertifikatingiz qariyb 3 yil davomida 3 yildan beri o'qituvchilik faoliyati bilan shug'ullanadigan bo'lsak, bu davr davomida o'zimiz ma'lum bir darajaga yutuqlarga erishdik bu sohada va o'quvchilarimiz ham ma'lum bir darajalarga erishdi. O'zimning shaxsiy yutuqlarimdan, bu sohaga oid bo'lgan yutuqlarimdan, masalan, aytsak bo'ladi, sifr imtihonidan C1 darajaga ega bo'ldim. Dastlab ish boshlaganimda o'zim B2 darajada edim. Keyinchalik C1 darajaga ko'tarildim va undan keyin biroz muddat o'tib Attanal xalqaro sertifikatidan C2 darajaga erishdim. Bu endi shaxsiy shu sohadagi o'zim yutuqlarimdan va bundan tashqari o'quvchilar natijasi hisoblaganda o'quvchilarni o'zimiz dastlab noldan o'qitib olib chiqqan o'quvchilarimiz, ya'ni noldan o'quvchilarni ta'lim berib, ularni B2 darajaga juda ham ko'plab o'quvchilarni va ularni yanada orasidan C1 darajagacha va yana o'sha o'zimning yutug'imdan ham ko'proq yutuq sifatida ko'radigan ba'zi o'quvchilarimni C2 darajagacha olib chiqdim. Mana shu o'qituvchi sifatidagi men o'zim yutuq deb biladigan yutuqlarni bir qismi. Taxminan shu paytgacha nechta o'quvchini shu sertifikatgacha bo'lgan bir masofaga olib bordingiz? Taxminan nechta o'quvchi sizni qo'lingizda sertifikat qo'lga kiritdi shu paytgacha? Umumiy arab tili o'qigan o'quvchilarning ichida sertifikatga, ya'ni xalqaro tanal sertifikatlari yoki sifr imtihoniga topshirgan o'quvchilarning soni 150 ga yaqinlagan, 150 tacha. Ya'ni bu o'sha imtihongacha kirgan o'quvchilarning ichidagi nimasi. Endi biz ko'proq offline dars bilan shug'ullanamiz. Aslida 3 yil ichida bu narsa bunda hozirgi paytimizda kam tuyulishi mumkin. Aslida ham kam, lekin o'quv markazida dars berish orqali yoki offline dars berish orqali 150 ta o'quvchi yoki 100 dan oshiq o'quvchi 1 yil 2 yil muddatda ularni, chunki har birining orqasida kamida 6-7 oylik 1 yillik mehnat o'tadi. Qiyinroq, o'shaning uchun 150 ta bo'ldi. Hozircha shu sertifikatga erishgan o'quvchilarning soni orasida eng ko'pi B2 va undan tashqari juda ham ko'pchiligi C1 va kamchilik qismi C2. Aslida sizni taklif qilishimizdan maqsad ham shu, ya'ni hozirgacha kunduzda C2 darajadagi o'quvchilari bilan ustozlarning orasida ma'lum bo'lib qolgan ustozlardan bittasi sizsiz. C1 sertifikatga o'quvchini tayyorlash yoki B2 sertifikatga o'quvchi tayyorlash bu ham aslida alohida bitta mashaqqat, lekin hozirgi paytda ko'pchilik qiziqayotgan narsa aynan sizni o'sha C2 darajadagi o'quvchilaringiz, sizni o'quvchilaringizni C2 darajagacha olib chiqqaningiz qiziq bo'ldi va shu borada sizdan bir maslahatni olaylik, sizdan bir tavsiyalar olaylik degan maqsadda chaqirganmiz. Endi faqat shu o'rinda so'ramoqchiman, sizni qanaqa ustoz sifatida tanisak to'g'ri bo'ladi? Aynan bizda nima deydi, sifr instruktor deydi-ku, o'shanaqa ustoz sifatida tanisak to'g'ri bo'ladimi yoki undan tashqari bu klassik arab tilidan ham dars berasizmi? Hammaga ma'lum, hozirgi kunda o'quvchilar va o'qituvchilar o'rtasida ikki xil tushuncha bor. Ya'ni ayrim o'quvchilar yoki o'qituvchilar sifr yo'nalishi bo'yicha tanilgan, ba'zilari esa klassik arab tili yo'nalishi bo'yicha tanilgan.
Bu yo'nalishlar haqida ham keyinchalik balkim suhbatlasharmiz, lekin men o'zimni klassik arab tili o'qituvchisi yoki sifir yoki tonal ekspert sifatida yoki shu imtihonlarga tayyorlangan o'qituvchi sifatida ko'rmayman. Lekin ko'pchilik meni shu o'quvchilarimiz yutug'ini joylaganimiz uchun, ko'rsatganimiz uchun ko'pincha bizni sertifikatchi ustoz. Ha, aynan sertifikat aytadigan ustoz sifatida. Ochig'i biz ham shunaqa deb o'yladik, ochig'i biz ham boshida. Sifirchi yoki tonalchi ustoz deb nima qilishgan, tanib olishgan. Lekin men o'zimni umumiy arab tili ustozi deb bilaman. Ha, ya'ni o'rtasini ajratmaysiz. Bunisi ham bitta umumiy arab tili. Arab tili ustozi deb bilaman va bu yo'nalishning ichida klassik arab tili bo'yicha ham yoki zamonaviy arab tili bo'yicha ham dars bera olish qobiliyatiga egaman deb o'ylayman. Shu sababdan umumiy arab tili o'qituvchisi deb tanisak yoki nomlasak to'g'ri bo'lsa kerak. Tushunarli. Demak, hozirgi kunda sizda aynan klassik arab tilini o'rganayotgan o'quvchilar guruhi ham bor, nahvu, sarf. Ha, albatta. Ha. Bo'lmasam bugungi mavzuyimiz aynan shu sifir sertifikatlariga bog'liq muammolarni hal qilish yoki undagi tavsiyalarga ajratsak, inshaalloh keyinchalik yana bir alohida siz bilan suhbat uyushtirib, bu klassik arab tilidagi faoliyatingiz haqida ham yaqindan tanishsak yaxshi bo'ladi. Demak, bizning oldindan sizga tayyorlab qo'ygan ba'zi savollarimiz bor. Shu savollardan birinchisi eng ko'p takrorlanadigani bizda hozirgi paytda O'zbekistonda til bilish imtihoni ikki xil. Eng tanilgan va tarqalgani At-Tanal al-Arabiy til bilish imtihoni va bu yerda Milliy bilim baholash agentligini qoshidagi sifir imtihonlari. Mana shu ikkita sertifikatda bir-biridan qanchalik farqi bor? Shu ikkita sertifikatga alohida tayyorgarlik uslublari kerakmi yoki aslida bir-biridan darajada katta farqi yo'qmi? Unga tayyorgarlik ko'rish masalalarida ayniqsa. Umumiy olganda, sertifikatning farqlariga hali batafsil bunga yondashib o'tirishga biroz ko'proq vaqt keladi. Farqlari, mayda farqlari yoki imtihon jarayoni yoki buni topshirish joylari ham juda ham farqli imtihonlar hisoblanadi. Asosiy farqlari o'zingiz bilganingizdek, sifir imtihoni milliy sertifikat va xalqaro sertifikatlardan hisoblanadi. Bu tanal imtihoni. Birinchisi xalqaro va milliyligida, ikkinchisi muddatida 1-2 yil, keyingisi 3 yil. Endi ularning ko'nikmalarida ham ba'zi farqlar bor. Sifir imtihonida bizda 4 ta asosiy ko'nikma bo'yicha bo'lsa, tanal imtihonida bu ko'nikmaga qo'shimcha ravishda grammatika yoki lug'at boyligimizni sanash uchun ham alohida ko'nikma bor va bu bilan 5 ta bo'ladi. Asosiy farqlari shu endi. Lekin umumiy bu imtihonlarga tayyorgarlik ko'rish jarayonidagi farqlarga keladigan bo'lsak, bu imtihonlarga tayyorgarlik ko'rish jarayoni ham bu imtihonlardagi ko'nikmalarga asosan ozgina farq qilishi mumkin. Ya'ni boyaga aytganimizdek 4 ta ko'nikma gapirish, eshitib tushunish yoki tushunish, yozish ko'nikmasi bo'ladigan bo'lsa, milliy sertifikatimizda, xalqaro sertifikatimizda bunga qo'shimcha lug'at bilan qoidalar qismi ham bor. Va bu degani, demak, umumiy tayyorgarlik hammasidan bir xil bo'ladi va birozgina qo'shimcha tanal imtihoni uchun tayyorlangan paytda, xalqaro sertifikat uchun tayyorlangan paytda ozgina grammatika va grammatikaga, ya'ni nahv biz biladigan sarf nahvga ozgina e'tibor kuchayadi. Lekin umumiy hisoblaganda til o'rganish jihatidan ikkalasiga tayyorgarlik 0 dan yoki A1 darajadan boshlagan o'quvchi uchun umuman farqi yo'q. Hatto o'sha B2 darajagacha. Masalan, asosiy darajani B2 deb hisoblaydigan bo'lsak, hozir paytda eng ko'p talab B1 ham aslida daraja, lekin talab B2 bo'lganligi uchun B2 daraja deb hisoblaydigan bo'lsak, o'quvchi A1 dan boshlaydigan bo'lsa, B2 gacha, hatto imtihondan 1 oy yoki 2 oy oldin muddatgacha umuman bir xil tarzda arab tilini o'rganadi va oxirida endi imtihonning jarayonlari, ko'rinishlari, savollar turlari, bulardagi mayda farqlarni o'sha imtihondan oldin qisqa tayyorgarlik orqali bo'ladi. Lekin umumiy olganda tayyorgarlikni deyarli farqi yo'q deb bilaman. Ya'ni o'zi aslida umuman olganda o'quvchi mutlaq arab tilini o'rganishi kerak. Faqatgina keyin qachondir imtihonga kirishga qaror qilgan paytda o'sha qaysi imtihonga kirishiga qarab turib, o'shanga uni kayfiyatiga tayyorlansa to'g'ri bo'ladi menimcha. Hozir paytda shu aslida noto'g'ri tushuncha bo'lib qoldi, chunki birdaniga o'quvchiga universitetga kirish uchun yoki bir narsaga sertifikat kerak, boshidan aynan maqsad arab tili emas, to'g'ridan to'g'ri maqsad sertifikat bo'lib qolyapti. O'sha natijasida ko'p bu savollar tug'ilyapti o'zi aslida. Bu narsani yana to'g'ri tushunib olish kerak. O'quvchilarning ba'zida arab tili o'zi nima degan narsani savol bera olish kerak. Ba'zilar
til deganda faqatgina o'qib tarjima qilishni til deb hisoblaydi yoki faqatgina qoidalarni o'rganishni til deb hisoblaydiganlar ham juda ham ko'p. Va ba'zilarda bor faqat so'zlashuv faqat til deb hisoblaydi. Yo'q, til deganda o'zi umumiy o'zi baholash mezonlariga ham qaraganimizda o'quvchi gapira olishi kerak, ana shu tilda so'zlasha olishi kerak va ana shu tilda eshita olishi kerak va ana shu tilda o'zini fikrlarini yozma tarzda bayon qila olishi kerak. Va mana shu 4 ta mahoratni o'rganish til deb hisoblansa, o'sha o'quvchi shundoq o'sha tilni o'rganadigan bo'lsa, shu tarzda o'rganadigan bo'lsa va imtihongacha masalan 7 oymi 10 oy muddatdan o'qiydigan bo'lsa, oxirgi 1 oyda shu imtihonni ko'rinishlari, imtihonni jarayonlari, vaqtlari yoki shunga o'xshagan narsalar bilan tanishish orqali imtihonga kirsa bo'ladi. Lekin ungacha bo'lgan muddatda til deb tushungan narsani shu 4 ta ko'nikma orqali o'rgatiladigan bo'lsa, deyarli bir xil. Tushunarli. Demak, boya yuqori darajaga o'quvchilarni olib chiqish haqida gaplashuvdik. Shu o'z aytganingizdek, sizda oxirgi paytda boshqa ustozlarda kam kuzatilgan C2 darajadagi o'quvchilarni natijalari ko'proq. Hech kim istisno qilmaydi o'zini kelajakda mana shunaqa yuqori darajali sertifikat olishga niyati, xohishi borligini. O'shanaqa o'quvchi uchun bu yo'lda qanaqa mashaqqatlar bor? Aynan C2 darajani olish uchun ko'p kuzatilayotgan yoki mana shu o'quvchilarni shu darajaga olib chiqish paytida kuzatilgan mashaqqatlar va ularning yechimi haqida qisqacha eng ko'p uchraydigan muammolar yoki aynan deylik C1 emas, C2 darajani. Endi aslida bu narsalarni qiyinchilik deb qabul qilish yoki qabul qilmaslik bu o'quvchini o'zini fikriga ham nimasiga bog'liq. Chunki har bitta kasbni, har bitta sohani o'ziga yarasha qiyinchiliklari bo'ladi. Masalan, kimdir oshpaz bo'lsa, oshpazni ba'zi ishlari tashqaridagi odam uchun juda ham qiyin. O'zi shu narsalarni qiyinchilik deb bilmaydi, chunki uni sohasi, o'zini sohasidagi olovni yonida turishi yoki boshqa vaziyatlarga tushishi qiyin. U o'sha kasb egasi uchun aslida o'sha sohadagi odam uchun qiyinchilik emas aslida. Chunki shu sohani tanlagandan keyin shu soha bilan unda kutadigan narsalar mana shular. Har bitta yoki safarga chiqqan odam yoki alpinist bo'ladimi, yuqoriga cho'qiga chiqishi yoki balandlikka ko'tarilishi, hech qaysi alpinist men balandlikka chiqayotgan paytimda o'sha pastga qarashdan qo'rqish menga juda ham qiyin bo'ldi deb aytmaydi. Chunki bu tabiiy o'sha yo'lga chiqqandan keyin ana shu narsani yo'lida bo'lgandan keyin uchraydigan narsalar. Aytmoqchi bo'lganim, arab tili sohasiga kirib keldimi, o'quvchida o'zi faqatgina qiyinchilik deb qabul qiladigan bo'lsa, u qiyinchilik bo'ladi unga. Agar men shu narsani qilishim kerak va shu narsa meni aslida vazifam deb qabul qiladigan bo'lsa, aslida bu qiyinchilik bo'lmaydi umuman. Endi qiyinchilik bo'lishi mumkin bo'lgan narsalar nima bo'ladi? Faqatgina darslarda bardavom bo'lish, intizom va ustozni ko'rsatmalari, vazifalarni bajarish, vaqtida bajarganda ham ana shu narsalarga o'quvchi tayyor bo'lsa va ana shu narsalarni bajara olsa, bu o'sha yuqori natijalar C1 sertifikati bo'ladimi yoki C2 sertifikati bo'ladimi? Aslida insondan ortiqcha zakovatni, ortiqcha boshqa insonlardan ajralib turadigan qobiliyatlarni talab qilmaydi. Mening fikrim bo'yicha, buni hamma ham erisha oladigan yutuq deb hisoblayman va juda ham kam sonli odamlargagina bu narsa erishish mumkin va bu uchun alohida insonni ba'zi talantlari, tug'ma talantlari bo'lishi kerak degan narsa menda unaqa fikr yo'q. O'quvchi borki, agar o'sha o'quvchi shunchaki dars qilishda davom etsa va to'g'ri yo'nalishda davom etsa va vazifalarni va ko'nikmalar borasidagi mahoratlarni to'g'ri rivojlantirib turadigan bo'lsa, har bitta o'quvchi C2 darajaga chiqa oladi deb o'ylayman. Agar shu narsa C2 daraja ular uchun o'z hozirgi kunda eng yuqori maqsad bo'ladigan bo'lsa, shu umumiy aytganda qiyinchilik deb hisoblaydigan narsa bu tilda faqatgina shu vazifalarni bajarish va davom etish bo'ldi, faqatgina shu. Hamma narsaning o'zini badali bor. O'sha badalni to'lashga tayyor bo'lgan odam aslida o'shani qiyinchilik deb bilmasa, o'sha men bosib o'tishim kerak bo'lgan yo'l deb qabul qilsa, yetsa bo'ladigan narsa. Hozir aytdingiz 4 ta yoki 5 ta yaqin atrofida o'quvchi sanadingiz menimcha, bundan suhbatdan oldin gaplashayotgan paytimizda shulardan faqat bittasini o'zimning o'quvchim noldan chiqargan dedingiz. Qolganlari boshqa joydan kelgan, faqatgina ularni bitta darajadan ikkinchi darajaga ko'tardingiz. Mana shu bitta savol tug'iladi. Farq bormi o'rtada? O'zingiz oldindan o'qitib kelgan o'quvchini bu C2 darajaga olib chiqish bilan oldin boshqa joyda, boshqa ustozda, boshqa uslubda o'qib kelgan o'quvchini bu darajaga olib chiqishdagi
Shu jarayon o'rtasida farq bormi yoki unchalik sezilmaydimi bu narsa? Jarayon o'rtasida birozgina farq bo'lishi mumkin. Endi bu o'quvchilarning o'zini haqiqiy darajasiga ham bog'liq. Agar o'quvchi masalan C1 sertifikat C1 darajada bo'ladigan bo'lsa, ko'p o'quvchilarim B2 C1 darajadan keyin C2 darajaga erishgan va bitta o'quvchim o'sha 0 dan A1 darajadan C2 darajagacha erishgan. Bu ikkalasi orasidagi haqiqatan taqqoslab olish uchun yaxshigina men uchun tajriba bo'lgan. Ya'ni 0 dan chiqqan o'quvchilar bilan qolgan o'quvchilar o'rtasidagi farqi. Ma'lum bir darajaga borgandan keyin agar biroz o'zingiz o'qitgan o'quvchida uni qayerda kamchiliklari bor va nimasiga ko'proq ishlasa qaysi jihatidan uni yutuqlari bor va o'sha jihatlarni ko'proq tezroq rivojlantirish mumkin. O'sha narsalarni ko'proq bilasiz siz. Ikkinchi o'quvchida esa B2 yoki C1 darajadagi kelgan o'quvchida ularni ham bilish mumkin, faqatgina biroz ular bilan ishlash orqali yoki ma'lumotlarni ko'rish orqali, masalan eng sodda shakli ular o'qigan kitoblar orqali yoki ular qilgan mehnati yoki sertifikati bilan orqali ham qisman ularni darajasini moslashtirish yoki nima qilinishi kerak o'zi bularga, nima qilsak tezroq rivojlanadi, o'sha narsani qo'llash mumkin. Lekin albatta farq bor, chunki baribir sizdan oldingizda bitta o'zingiz biladigan hamma joyni kamchiligi va yutuqlarini biladigan o'quvchi turganda, ikkinchi tomonda o'zi ma'lum bir muddatni bosib o'tgan va ma'lum bir darajaga erishgan o'quvchi turadi. To'g'ri. Aura. Chunki masalan bizda sertifikat darajasi B2 bo'lgan masalan yoki C1 bo'lgan, ikkalasining ham B2 bo'lgan taqdirda ham bu yo'nalishda baribir qaysi jihatlaridir kamroq bo'ladi va nisbiy baholash tizimi bo'lganligi uchun baribir o'quvchining haqiqiy potensiali har xil bo'ladi. Farqli jihatlari shu. O'quvchini endi bu narsalarni qanaqa yo'qotish mumkin desa, men o'zim tajribamdan o'quvchi bilan ko'proq darsda suhbat orqali, ya'ni faqatgina shu nima bo'lsa vazifa bo'lib davom etish emas, o'quvchini hozirgi kundagi vazifalari-yu oldin qilgan ishlarini ham bir kuzatib, keyin o'shanga yarasha nima deydi, ko'rsatmalarni berib, o'sha orqali yopib borishimiz mumkin yoki ba'zi jihatlarni yana kashf qilishimiz mumkin. Xuddi biron bir doktorga borganimizda, shifokorga borganimizda biz bilan avval suhbat qiladi, keyin oldin bo'lib o'tgan biz og'riqlarimizni yoki kechib o'tgan kasalliklarimizni balki so'rab surishtiradi, chunki bularning ta'siri bo'ladi unga. Kasallik varaqasi degan. Kasallik varaqasi degandek, xuddi shu o'quvchi bilan bitta o'tirib yoki bitta o'tirishda bo'lmasa ham birozgina muddat orqali ishlash orqali o'quvchiga shu jihatlariga faqat o'ziga emas, hozirgi darajasiga emas, oldingi darajasiga va kelib chiqqan darajasiga qarab turib ham yo'naltirsa, natijaga tezroq chiqadi deb o'ylayman va shunga yarasha xuddi shifokor to'g'ri dorilarni taqdim qilgani kabi o'qituvchi ham to'g'ri ko'rsatmalarni beradi, vazifalarni beradi va o'quvchiga bog'liq. Demak, yangi o'quvchi kelgan paytda, ya'ni oldin boshqa ustozda o'qib ma'lum darajaga erishib kelgan o'quvchi kelgan paytda o'rganib olishga baribir vaqt kerak. Undan keyin haqiqiy dars jarayoni boshlanganda baribir muddati kerak. Har bitta o'quvchiga umumiy guruhda dars bo'lgan taqdirda ham individual yondashish muhim deb hisoblayman. To'g'ri, hamma guruhning o'quvchilarining darajasi C1 yoki B2 darajada bo'lishi mumkin, lekin har bitta o'quvchini qobiliyati, kamchiligi har xil bo'ladi. Mana shu B2 darajada. Oddiy masalan o'zimizda ham ba'zi mahoratlarimiz sertifikatning o'z ballarida ham bilinib qoladi. Ba'zilari yuqori, ba'zilari past. Bu undan tashqari ham o'quvchining o'zini qobiliyatlaridan yoki poydevoridan kelib chiqqan ba'zi kamchilik yoki xatolar bo'lishi mumkin. Ana shu narsani anglab olish kerak va shundagina siz to'g'ri narsa taqdim qila olasiz va natijaga ham tezroq vaqtda va kerak natijaga erishish mumkin bo'ladi. Bu o'zimni noldan o'qitgan o'quvchim dedingiz. O'sha birinchi o'sha o'quvchi bilan C2 darajaga yetishganmisizlar yoki o'zi oldin qaysidir darajaga kelgan o'quvchi bilan C2 darajaga qaysi birinchi sodir bo'lgan o'zi aslida? Birinchisi aslida B2 darajadagi o'quvchi bilan C2 darajaga chiqqanmiz. Qisqa muddatda 2 oy muddatda o'qiganlar. 2 darajadan C2 darajaga. O'zi aslida B2 bo'lganlar bilan undan oldingi potensiallari haqiqatan kuchli bo'lgan. O'shaning uchun bu qisqa muddatda 2 oyda C2 darajaga ko'tarilganlar. Ikkinchi sertifikat hisoblanadi. O'sha o'zim o'quvchim, ya'ni o'zim o'quvchim aslida hammasini ham o'quvchim deb hisoblayman. Endi o'zim o'quvchim deganda noldan, ya'ni arab tilini boshidan A1 darajadan boshlab o'qitgan o'quvchimniki ikkinchi natija bo'lgan. Buni so'raganim sababi misol o'qituvchi sifatida aytadigan bo'lsam, meni o'zimda qanaqangidir bosim bo'ladi. Oldin ma'lum darajagacha o'qib kelgan o'quvchini
yana ham yuqori darajaga ko'tarishim deylik, B2 darajadagi o'quvchi mana oldimga C1 darajaga chiqishim yetib keladigan bo'lsa, u o'quvchiga dars o'tish paytida menda qanaqangidir bosim bo'ladi. Chunki ko'p guvoh bo'lganmiz, asli darajasi B2 bo'lib turib, haqiqiy potensial bo'layotganingizda C1 ga tortadi yoki teskarisi. Asli darajasi sertifikat B2 turadi-yu, lekin haqiqiy potensial aslida past me'yordan. O'shani hisobiga menda ma'lum darajada bosim bo'lgan. Endi sizdagi bosimni hozir aytadigan bo'lsak, sizda o'sha oldingizga o'zi tayyor C1 darajada o'quvchi kelib turib, C2 ga chiqarishga talab bilan keladi. O'shanaqa o'quvchiga dars o'tayotgan paytda qanaqangidir bosim bo'lganmi yo uncha farq sezilmagan bu narsa? Albatta, juda katta siz aytgandek bosim bo'ladi. Chunki sizdan ko'p narsa kutishadi va ko'p narsani sizga bog'liq deb bilishadi. Aslida bunday bo'lmasa ham sizga bog'liq deb bilishadi va bu yerda siz faqatgina o'quvchini shunchaki haqiqiy B2 darajada bo'lgan o'quvchi bo'lganda ham C1 darajaga olib chiqish, yana bir daraja ko'tarish sizni yuklama, ya'ni bosim bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi tarafdan qiynaydigan narsa aslida haqiqatan o'quvchi B2 darajadami yoki haqiqiy C1 darajadami? Ya'ni chunki biz bilamiz, sertifikatning darajasi bilan o'sha o'quvchining darajasi ko'pincha farq qiladi. Shunaqa nisbiy daraja bo'lgani uchun. Endi bu yerda imtihonlarni sertifikat, ya'ni imtihonlar sifr imtihoni bo'lsin yoki atalgan imtihoni bo'lsin, bularning darajasi haqiqiy arab tili darajasini bildirmaydi degan fikrda emas. Baribir mutlaqo haqiqiy o'quvchini darajasini, ya'ni arab tili darajasini ochib bera olmaydi. 100% ochib bera olmaydi. O'shaning uchun bu narsani tabiiy qabul qilish kerak. Har qanaqangi sertifikat borki, ular sizni har 100% haqiqiy ko'nikmangizni ochib bermaydi. Ba'zida sizni masalan imtihonlarni, har bitta imtihonda bu arab tilidan bo'lsa yoki boshqa tillardan bo'lsin, tildan tashqari ham ba'zi ko'nikmalarimiz sinaydi. Aqliy ko'nikmalarimizni, mantiqiy fikrlashimizni yoki dunyoqarashimizni ham sinaydigan ko'nikmalar. Sabr toqatimizni ham qo'shib. Bu yerda ya'ni o'quvchilar demak til ko'nikmalariga ishonmasligi kerak ekan degan narsa bo'lmasligi kerak, lekin hozirgi kunda inson o'sha o'quvchilarni, ya'ni umumiy o'quvchilarni darajasini qisman nisbiy o'lchash imkoni bo'lgan narsa shu ikki sertifikat yoki shular hisoblangani uchun shular haqida gaplashyapmiz va bu tabiiy qabul qilish kerak. Shuning uchun o'quvchilarni sizni oldingizda ikkita narsa bo'ladi. Birinchidan haqiqatan shu o'quvchilarni keyingi darajaga olib chiqish yuk bosimi va ikkinchisidan esa bularni har xil yo'nalishda o'qib kelgan o'quvchilar va uchinchidan esa haqiqatan shu darajadagi o'quvchilarmi? Haqiqatan shu darajadagi o'quvchilarmi? Va bu yerda sizga juda ham katta bosim, siz o'quv dasturingiz yoki boshqa yana shu boyagi yo'nalishga borib taqaladi. Har bitta o'quvchi bilan individual shug'ullanib, hatto kursga qabul qilayotganda ham alohida suhbatlashib, chunki sizdan ko'p narsa kutgan odam bilan uning taqdiriga befarq bo'lish biroz to'g'ri kelmaydi baribir. Bu insoniylik tuyg'ulariga ham to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun alohida ishlash orqali bu narsalarni yopish mumkin. Shu sababli ko'pincha yuqori darajadagi kurslarimizga qabul qilayotgan paytimizda saralash bilan qabul qilamiz. Ya'ni juda ham ko'p B2 darajali o'quvchilar taklif bildiradigan bo'lsa, lekin ular bilan qisqacha suhbat orqali yoki ma'lum bir imtihon orqali yoki eng kamida ularni erishgan darajagacha bo'lgan bosib o'tgan masalan qo'llanmalari, o'qigan qo'llanmalari yoki boshqalar orqali aniqlab qisman bu narsani muvofiqlashtirishga erishamiz va muvofiqlashtirib bo'lganimizdan keyin keyingi muammolarga o'tamiz. Mana shu yerda endi qarang. Bir mutaxassis sifatida bir o'quvchi oldingizga sertifikat olib keladigan bo'lsa, deylik, uni hozir imtihon qilib ko'rishga bir imkoniyati yo'q yoki keyinroq bor. Hozir shu turish o'zida taxminiy uni haqiqiy darajasini bilish uchun deylik, DTMda milliy sertifikatda 4 ta yo'nalish bo'yicha tekshiriladi. O'sha bu yerda tanalda 5 ta shu. O'sha yo'nalishdan qaysitasiga qarab turib uni nisbatan haqiqiy darajasini chiqarishga harakat qilasiz. Misol uchun yozish bor, gapirish bor, o'qish, eshish. Misol uchun men o'zim birorta o'quvchi oldimga sertifikatni olib keladigan bo'lsa, ko'proq uni haqiqiy darajasini bilish uchun, ayniqsa at-tanal imtihonida bu narsaga ko'proq suyansa bo'ladi deb o'ylayman. Birinchi bo'lib turib yozishga qarayman, misol uchun. Sizda ham shunaqa narsa bormi? Misol uchun umumiy sertifikatda umumiy balga emasda, aynan qaysidir bo'limiga qarab turib taxminiy darajasini bilsangiz, o'sha to'g'ri chiqadimi? Odatda sinab ko'rganmisiz shu narsani? Sinab ko'rganman. O'sha siz aytganingizdek, men ham ustubim ko'pincha yozish qismiga qaratiladi. Chunki yozish qismi ko'nikmalarning eng qiyini
va rivojlanish jihatida eng oxiri bo'lganligi uchun demak yozish qismi yaxshi rivojlangan bo'lsa, qolgan qismlar yaxshi bosib o'tilgan. Chunki o'quvchi qachon yaxshi yozadi, qachon yaxshi gapiradigan bo'lsa, qachon yaxshi gapiradi, qachon yaxshilab eshitadigan bo'lsa, qachon yaxshi eshitadi, qachon yaxshilab o'qiydigan bo'lsa. Yaxshi so'z boyligi bo'lsa. Demak, o'sha jihatdan shunga qarasa ham bo'ladi. Ikkinchi, endi bu har doim bu narsa ba'zida o'zini oqlamasligi ham mumkin. Chunki imtihon baholash nimalari har xil. Chunki ba'zi o'quvchilar bor, umuman ko'nikmalari yaxshi bo'lmasdan turib, ya'ni biror yodlagan matn orqali yoki omad kelib qolishi degani yaxshi qulay matn shu narsa orqali buni erishib qolishi mumkin. Lekin o'zim ko'pincha sinaydigan narsa, o'quvchi masalan B2 darajada men deb keldi. Men B2 darajada erishdim desa, sertifikat balidan ham avval, boshqasidan ham avval o'zim bilgan B2 darajadagi kitoblarni sanayman va ana shularni avval siz o'sha kitoblar, o'sha bosqichlardan o'tganmisiz? Agar o'tgan bo'lsangiz, qanaqa o'tgansiz? Ya'ni qaysi tarzda o'zingiz mustaqil, masalan, oddiy hisoblaydigan bo'lsak, oddiy eng bir qismini oladigan bo'lsak, Miftah B1 kitobini oladigan bo'lsak, Miftah B1 kitobini o'qiganmisiz? Ha, o'qiganman. Qanday o'qigansiz? O'zingiz o'qiganmisiz? Ya'ni o'zingiz o'qib tarjima qilganmisiz yoki ustoz o'qib tarjima qilib berganmi? Shu orqali yoki o'zim o'qib tarjima qilganman. Yoki yana ham chuqur kelishadigan bo'lsak, shu darajadagi matnlardagi kitoblarni birontasini berib tarjima qilishga qarayman. O'zi shu o'zida to'g'ridan to'g'ri tekshirib ko'rish. Chunki meni endi umumiy til bilish darajasidagi sertifikatlarni balidan tashqari o'zimni B2 yoki C1 darajadagi o'quvchi gavdalantirib olganman, shakllantirib olganman. Nizomingiz bor, ya'ni o'zingiz alohida baholash shkalangiz bor. Bu xalqaro standartlarga to'g'ri keladimi yo'qmi bilmayman-ku, lekin ana shu narsalarga e'tibor berganimdan keyin shu narsalarga to'g'ri kelsa, keyingi darajaga chiqish yoki men o'zlari ko'zlagan haqiqiy sertifikatlarga erishishga to'g'ri yo'naltira olaman deb o'ylayman. Men haqiqiy masalan B1 darajadagi o'quvchi kim desa, B1 darajadagi o'quvchi sodda qilib aytganda, hozirgi kunda biz biladigan B1 darajadagi kitoblarni o'zi mustaqil o'qib, o'zi tarjima qila oladigan o'quvchi. Ustoz yordamisiz, ya'ni. Ustozni yordamisiz. Chunki o'sha darajani egallab bo'lgan degan maqomni beradi u sertifikat. O'sha darajani olgan degani o'sha darajadagi kitobni ustozning ko'magisiz o'qiy olish kerak. Agar ustoz ko'magi muhtoj bo'lsa, hali egallamaydi. To'g'ri. Endi bu yerda muammo bo'lishi mumkin. Bu yerda faqatgina o'qishga qarab turib o'quvchini darajasini bilish mumkinmi? Masalan, kimdir yaxshi o'qiydi, tarjima qilish mumkin, lekin gapira olmaydi-ku. Unda gapirishniki, so'zlash undan qadri qanaqa yo'qolib qoladi-ku degan narsa tuyulishi mumkin. Yo'q, bu yerda o'quvchini darajasini avval bilib olish eng birinchi birlamchi yo'llari va ikkinchi tomondan hisoblanadigan qaraydigan bo'lsak, o'quvchi o'zini darajasidagi kitobni to'g'ri, ya'ni grammatik jihatdan yoki boshqa jihatlardan, ya'ni i'roblarni to'g'ri qo'yib, o'zi mustaqil o'qib tarjima qila olsa, qolgan muammolar ikkilinchi muammo. Yo'g'ini o'zi ustida ishlasa bo'ladi. Chunki asosiy poydevor shu yerdami? Qolgan narsalarni buni ustiga qurib ketsa bo'ladi. Mabodo umuman yo'q bo'lgan taqdirda ham B1 darajadagi o'quvchi zo'r tarjima qiladi yoki B2 darajadagi o'quvchi o'sha kitoblarni zo'r tarjima qiladi, gapira olmaydi, yoza olmaydi. Bu muammo emas men uchun. Chunki uni hal qiladigan balki men uchun bu muammo emasdir, lekin ish faoliyatimiz davomida shunaqa o'quvchilarni demak yuqori darajaga olib chiqish osonroq bo'lganligi uchun, keyingi qolgan ko'nikmalarni rivojlantirish osonroq bo'lganligi uchun shunaqa deb bilaman va shunga qarayman. Agar bu joyda muammo bo'ladigan bo'lsa, ya'ni o'quvchi hali B1 darajaga o'zini darajasidagi kitoblarni o'zi mustaqil o'qib tarjima qila olmayaptimi yoki tushunmayaptimi? Bu yerda endi katta muammo bor. Chunki siz endi boshidan dastlab uni so'z boyligi, bu yerda muammo bo'lgandan keyin o'quvchini gapirishida aniq muammo bo'ladi, yozishida aniq muammo bo'ladi. Ya'ni haqiqiy darajasini belgilashda, ya'ni o'zimizni sertifikatdan tashqari o'zimni uslubim, talabim desa ham bo'ladi. Ana shu o'quvchi o'zining darajasidagi kitoblarni bemalol o'zi o'qiy olishi kerak. Chunki o'zimiz o'qitgan paytimizda o'quvchilarni har doim shu tarzda o'qitamiz. Bironta o'quvchiga o'qiyotgan paytida biron bir matnni, hatto A1 darajada bo'lsin yoki A2 darajada bo'lsin, C1 darajagacha birontasini tarjima qilib bermayman. To'g'ri, ba'zida tushunarsiz joylar bo'lishi mumkin, boshqa joy bo'lishi mumkin. Hammasini o'zlari mustaqil tarjima qiladi. Faqat o'shanga yarasha bo'lgan grammatik uslublarni yoki ba'zi qoidalarni o'rgatishga yordam berishi mumkin, lekin o'quvchi o'zi qilishi kerak. O'qituvchi agar tarjima qilib beradigan bo'lsa, faqat eshitib o'tiradigan bo'lsa, bu nima deydi? Fan emas-ku. O'qituvchi sharhlasa uni
yoki tarjima qilib ma'nolarni aytib tursa yoki voqeani tasvirlab bersa yoki hikoya bilan tushuntirib bersa uni bu til o'sha til mahoratini bitta ko'nikmasi o'qish va bunga bu darajada katta e'tibor berish kerak emas. Uni o'zini o'quvchini o'zi eplashi kerak, chunki qachongacha uni tarjima qilib beradi. O'shaning uchun o'sha belgilash mumkin bo'lgan jihatida o'zim ko'radiganim shu, o'zini darajasidagi kitoblarni to'liq o'zi mustaqil o'qib tarjima qila olishi, tushuna olishi. Qolgan narsalar keyinchalik. Lekin hozir bu talabingiz bilan ancha-muncha sertifikatlarni botil qilyapsiz. Juda ko'p sertifikat sohiblarini bu talabga javob berisha olmaydi hozirgacha. Lekin to'g'ri talab o'zi aslida, men qo'shilaman bu fikrga. Nimaga deganda haqiqatan shunaqa bitta darajani egasi degan sertifikat bor odam o'sha darajaga loyiq bo'lishi kerak. Men bunga 100% qo'shilaman aslida. Faqat holat bunga tortmaydi, shunisi bor. Lekin bu yerda yana bitta narsa tug'iladi. Endi o'quvchilarni rag'batlantirish nimasida aytib ketaman. O'quvchilarimizni o'sha imtihonlargacha bo'lgan tayyorlov qismida xuddi mana shu usulda tanlaymiz. Faqat yana qabul qilayotgan paytda bunga qarab turib, nima deydi, o'zimiz imtihonga tayyorlagan paytda yoki natijaga erishgan paytimizda bu narsani chetga surmaymiz. O'quvchilarimiz agar B2 darajaga erishgan bo'lsa, qaysi o'quvchim agar menda o'qib B2 darajaga erishgan bo'lsa, o'sha o'quvchim B2 darajadagi kitoblarni bemalol qoladi. C1 darajaga erishgan bo'lsa, C1 darajadagi kitoblarni bemalol qoladi. C2 darajaga erishgan bo'lsa yo bu to'g'ri. Endi bu sizning shaxsiy yo'nalishingizda, lekin o'zi umumiy hozir lekin endi faqat o'quvchilarga rag'bat tarzida aytdim, lekin umumiy olganda o'quvchilarda shu muammo juda ham katta kuzatiladi. To'g'ri, sertifikat darajasi 51 bilan ham B2 olish mumkin. Lekin sertifikat qaraganda, lekin 64 bilan 51 ni juda ham katta farqi bor. U ikkalasini solishtirib bo'lmaydi. Lekin o'quvchilarda shu narsa bor, 51 ga chiqqanda ham B2 man deydi. 64 dagi o'quvchi ham B2 man deydi. Ikkalasi bitta guruhda o'qiydi. Va ular kelgan paytda siz men B2 darajaga erishib bo'lganman, men B2 dan boshlashim kerak deydi. Ana shu joyda muammo kelib chiqadi. Ana shu paytda o'quvchi o'ziga bitta qaror olishi kerak, men qayerdan boshlashim kerak. To'g'ri, sertifikat darajam B2, lekin agar haqiqatan ham siz C1 ga yoki C2 ga chiqmoqchimisiz, haqiqiy bu yoqdagi darajangiz bilan chiqishingiz kerak. U sertifikat darajasi bilan B2 ga erishganingiz bilan endi 1 oy 2 oy o'qigandan keyin C1 darajaga erisha olmaysiz 51 bilan. Chunki hali B2 o'zi oxiriga yetmagan, to'g'ri. O'shani bilib olish uchun o'quvchilar o'ziga ham bitta life hack. Agar siz o'qiyotgan kitobingizni o'zingiz tushuna olsangiz, haqiqiy o'sha darajadasiz men uchun. Va bu narsa o'zini oqlagan tajriba. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, sizni tasavvur qiling, hozir C1 darajadagi kitobni o'qiyapsiz va o'sha kitobingizni bemalol tushunyapsiz. Demak, siz C2 ga juda ham yaqinsiz. Xushxabar. Yaxshi. Endi o'zi asli qaysi bittasi qiyinroq? Noldan hali hech narsani bilmasdan kelgan o'quvchini o'sha ko'p talab qilinadigan o'rta bosqich B2 darajagacha yetaklab chiqish qiyinroqmi yoki deylik o'sha sizni talabingizga javob beradigan darajadagi B2 ni olib bo'lgan o'quvchini keyin yuqori darajaga olib chiqish qiyinroqmi? Qaysi qiyin, misol uchun siz uchun aynan? Men uchun birinchisi qiyinroq. Birinchisi qiyinroq. To'g'ri. Chunki bu B2 darajaga erishgan o'quvchi yoki haqiqiy B1 darajaga erishgan o'quvchini qabul qilib bo'lganimizdan keyin boshqa muammolar bo'ldi. Haqiqiy shu B1 darajadagi o'quvchini qabul qildik. Bu o'quvchi bilan B2 ga erishishimiz uchun umumiy bir darajadan ikkinchi darajaga o'tarish uchun 3 oy juda bo'lsa to'g'ri vaqt ketadi. Ba'zida bu 2 oy ham bo'lishi mumkin. O'rtacha 3 oy deb hisoblaydigan bo'lsak, ana shu narsada bemalol eplasib bo'ladi va qisqa muddat va B1 dan B2 darajagacha bo'lgan qismlarni nisbatan yo'nalish orqali ko'proq bo'ladi. Bu narsalarni berish osonroq va o'quvchini o'zi bundan oldingi kamchiliklari bilan ancha shug'ullangan bo'ladi. Bu yog'iga maqsadi aniq va muddat qisqaroq bo'lgani uchun ham sizdan ko'p narsa talab qilinmaydi. Ko'pincha o'quvchini o'zi ko'proq harakat qiladi. Siz faqat vazifa ko'rsatma berasiz. Qayerga ketayotganini o'quvchi ko'rib turadi. Qisqa qilib aytganda, masalan, biz ham safarga chiqadigan bo'lsak, safar masofamiz agar juda ham uzoq bo'ladigan bo'lsa, bu safarga bo'lgan ishtiyoqimiz ham va hattoki o'sha safarga chiqishimiz ham qiyin bo'ladi nisbatan. Lekin biron bir yaqinroq joyda marra ko'rinib tursa, unga bizni harakatimiz ham tezroq bo'ladi va yo'lga chiqqanimizdan keyin yetishimiz ham osonroq bo'ladi. Noldan kelgan o'quvchi, biz noldan kelgan degan paytda yana izoh berib ketaman. Noldan deganda arab harflarini taniydi, o'qishi biladi, o'qishni biladi, lekin grammatika bilmaydi. Bironta so'z tarjimasini bilmaydi. Hatto kitob degan so'z tarjimasini ham bilmasa ham bo'laveradi. Ya'ni umuman bilmaydi. Ana shu darajadagi o'quvchini ko'pincha bizga shu o'quvchilar keladi va maqsadlari o'sha kamida B2 darajada bo'lish. Ya'ni B2 daraja sertifikatni qabul qilish bu yana bitta o'rinda bo'ladigan bo'lsa, haqiqiy B2 darajada bo'lish, ya'ni gapira olish, eshita olish,
va yoki yoza olish, umumiy arab til deb bilgan paytda ana shu narsalarni hammasi o'zlashtirish bo'ladi va bu narsani siz noldan binoni qurish vazifasi sizlarda va qilayotgan har bitta ishingiz yoki har bitta vazifangiz yoki har bitta uslubingiz kelajakda o'ziga qarshi ishlatilishi mumkin deydi yoki foyda bo'lishi mumkin. O'shaning uchun juda ham katta birinchidan mas'uliyat, ikkinchidan uzoq muddat. Bu muddatning orasida siz hozirgi joyingizdan o'sha turib o'sha safargacha bo'lgan joyni siz yuqorida rakursdan ko'ra olishingiz kerak narigi o'quvchi uchun va ko'rib uni oldinda nimalar kutyapti va unga qanaqa tayyorlab borishimiz kerak va o'quvchini o'sha narsaga bilim berishdan tashqari gohida motivatsiya berishingiz kerak. Ba'zida sizga motivatsiya beradi bu yo'l orasida bir-biriga. Katta vaqt talab qilganligi uchun o'rtacha bizda 10-12 oy atrofida bo'ladi bu narsa. Qiyin, baribir eng qiyini deb o'ylayman va bo'lib ham offlayn dars haqida ko'proq gaplashayotganligimiz uchun offlayn darslarda aslida bu qisqa muddat 10-12 oy 0 dan 2 o'quvchi bilan bu darajaga chiqish qisqa muddat hozirgi kunda juda ham eng qisqa muddatga kirgan. Lekin shu qisqa muddatni ichida offlayn darsda bu narsani qilish uchun dars berishdan tashqariga omillar ham juda ham ko'p. Ya'ni o'quvchi bu degani 1 yil davomida sizga o'quv markazingizga yoki siz darsxonangizga qatnaydi va bu o'quvchini siz zimmangizga olasiz, ota-onasidan zimmangizga olasiz. Natijasini ham bular 1 oy o'qib yoki 2 oy o'qib ketgandan keyin mabodo natija qila olmaydigan bo'lsa, sizdan biroz xafa bo'lishi mumkin yoki boshqa bo'lishi mumkin va u bilan qaytib yuzlashmasligingiz mumkin. Lekin siz 1 yil davomida o'quvchi bilan birga bo'lganingizdan keyin u o'quvchining butun bir mas'uliyati, agar o'qishga topshirish kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu o'quvchim o'qishga kirishi kerak degan, sertifikat olish kerak degan yoki shu erish kerak degan yoki ota-onasi bilan suhbatlashasiz. Ota-onasining sizga ishonchi va uni orasida necha marta kelib gaplashasiz siz bilan. U narsalar, yuklamalar, darsdan tashqari bo'lgan bosimlarning o'zi ham juda ham katta. Dars shunchaki darsni o'zida ham muammolar ko'p aslida. Darsdan tashqari ham muammolar ko'p. Buni ham o'zingiz bilasiz. His qilgansiz. Ayniqsa 0 dan kelgan o'quvchini ota-onasi o'zi hali bu sohadan xabar olmasa, qani bu gapirmayapti-yu deb qoladi. Qachon gapiradi endi? Shunga o'xshash savollar haqiqatdan. Yana buni ustiga biz hozir shunaqa davrdamizki, qolgan tillarga nisbatan arab tili endi rivojlanish bosqichida. Ya'ni hamma o'qituvchilar yoki hamma universitetlarda ma'lum bir eng samarali uslub deb tanilgan uslub yo'q. Turli xil uslublar. Siz buni orasidan uslub tanlab, keyin uni o'quvchiga moslab, o'quvchini ham unga moslab, o'zingiz ham moslashib dars berish kerak. Bu undan ham qiyin. Ya'ni hozirgi kunda bu narsa qiyin. Agar mabodo boshqa tillarga solishtiradigan bo'lsak, ingliz tiliga oladigan bo'lsak, ingliz tilida shu paytgacha juda ham ko'p ishlar qilinib bo'lgan. Darsliklar, qo'llanmalar, deyarli hamma bu markazda o'qiydigan yoki boshqa markazda o'qigan o'quvchi bilan ularni qo'llanmalarda farq bo'lgani bilan, lekin darajaga erishgan paytda darajalar bir xil bo'ladi. Shunaqa. Haqiqatan men o'zim ingliz tilini bilmayman, lekin ingliz tilida o'qigan o'quvchilar bilan gaplashadigan bo'lsak, bitta markazda ma'lum darajaga kelgan o'quvchi xuddi shu joydan boshqa markazda davom ettirib ketish imkoniyatiga ega deydi. Ya'ni bu narsani imkoniyati katta deydi, lekin arab tili hozir unaqa emas. Shunday. Chunki uslub haqiqat aytganingiz juda ham farq qiladi. Aslida B2 darajaga chiqqan o'quvchini u yog'iga yetalish nisbatan baribir osonroq bo'ladi. Aslida ba'zi mutaxassis aytishadi, B2 darajaga chiqib bo'lgan o'quvchini u yog'iga o'zini shaxsiy rivojlanishi bilan darajasini oshirishi mumkin deyshadi. Shu narsaga qo'shilasizmi? Nima deysiz o'zi aslida? Iloji bormi yoki qanaqa qaraysiz? Misol uchun men bitta narsaga guvoh bo'ldim oxirgi payt. Haqiqatan o'zimizda ham shunaqa bo'lgan. Ma'lum darajadan keyin o'zimiz shug'ullanish boshlaganmiz. Biz ustoz olib turib alohida imtihonlarga tayyorgarlaydigan narsa bo'lmagan. O'zimiz ustida ishlaymiz, kino ko'ramiz, shu tilda kitob o'qiymiz. Lekin boshqa o'quvchilarda kuzatilgan narsa shuki, o'zi ham rivojlanishga kuch yetishini siz bilasiz. Lekin o'zi tayinlangani bilan o'qituvchini etigidan tutib, o'qituvchi bilan o'qigandagi natijaga erishish farqi bor. O'qituvchi bilan baribir tezroq natijaga erishyapti. Sababi nimada? Nima uchun o'zi rivojlanishga qodir bo'lib turib ham baribir o'qituvchiga ergashsa natijaga nisbatan tezroq va sifatliroq chiqadi. Nima omil bor bu yerda? Bu bevosita o'qituvchining ahamiyati, ya'ni ustozning ahamiyati degan savolga olib taqaladi. O'zi ustoz haqiqatan ham har o'quvchini A1dan boshlab turib C2 darajagacha bo'lgan muddatda ustoz bo'lishi kerakmi? Va bo'lishi kerak bo'lsa, ayni qaysi jihatlarda ko'proq uni o'rn davrida, ya'ni
roli bilinadi. Ana shunga borib taqaladi. Men shaxsiy fikrim, o'quvchini hayotida, ya'ni o'quv faoliyati hayotida o'qituvchi boshlang'ich A1dan hisoblaydigan bo'lsak, A1dan A2 yoki B1 darajagacha bo'lgan muddatda o'qituvchini faoliyati juda ham muhimroq deb o'ylayman. B1 darajagacha bo'lgan muddatning orasida ham aslida o'qituvchini faoliyati ma'lum bir darajada kamroq bo'ladi. A2 darajagacha lekin umumiy olganda B1 deb hisoblasak, undan u yog'iga o'qituvchi ko'proq yo'nalish berish bilan va uslub bilan va sizga hattoki vazifa berish ham, to'g'ri vazifa bera olish ham bitta mahorati bilaman. U jihatdan ham o'qituvchini vazifasi shunga aylanadi. Ya'ni ko'proq vazifa endi yuklama o'quvchini o'ziga qoladi. Gohida o'quvchilarimiz bilan biroz darslarda suskashlik bo'ladigan bo'lsa, ba'zida endi ularga nima o'laroq aytaman, aslida sizlar men sizlarga kerak emasman aslida. Ya'ni o'qituvchi sizlarga kerak emas bu darajada, B2 darajada yoki C1 darajada kerak emas. Bu narsani o'zingiz ham qila olasiz, chunki men aytgan vazifalarni, men aytgan topshiriqlarni aslida ko'pchilik uyda bajariladi. Darsda haftasiga o'zi 3 marta dars qiladigan bo'lsak, unda 1,5 soatdan bo'lsa 4,5 soatgina vaqt bor. Butun bir oyga hisoblaydigan bo'lsak, 15-16 soatga yetadi yoki yetmaydi. Bu bir oyda 15-16 soat darsga kelib men o'shanga ishonib biror narsani qurish juda ham qiyin. Til yashab o'rganiladi. O'sha muhitga tushib o'rganiladi. Agar muhit bo'lmasa yaratilib o'rganiladi. Bizda endi muhit degan payt arab muhitini tushungan edi. O'shaning uchun ko'proq B1 ayniqsa B2 darajadan keyin o'quvchini o'ziga bog'liq bo'lib qoladi va o'quvchini o'zi ham erisha oladi deb o'ylayman. Lekin nega o'quvchilar o'zlari shug'ullanmaydida B2 darajada ham ustozlariga borishga majbur bo'lishadi. Aslida men haqiqiy o'qituvchi sifatida aytaman, to'g'ri moddiy jihat ham bor, boshqa ham bor, lekin xolis inson nimasida fikrda aytadigan bo'lsam, siz o'zingizni vazifangizni aslida dangasaligingiz uchun yoki tartibsizligingiz uchun yoki o'zingizga ishonmaganingiz uchun, shunchaki o'zingizdagi shaxsiy muammolaringiz tufayligina bu yerga kelyapsiz, tildagi muammolar emas. Muammo demak intizomni yo'qligi, o'sha intizomni o'qituvchi shakllantirib beradi. O'qituvchi shakllantirib beradi va ular atrofdagi guruhdan qanaqadir motivatsiya oladi yoki o'qituvchini gaplaridan xayollarida o'quvchilarning shu narsa borki, men B2 darajamanmi, falonchi o'qituvchiga borsam yoki falonchi o'qituvchida o'qisam C1 darajaga chiqaman. Yo'q. Falonchi o'qituvchida kimda o'qisangiz ham o'qisangiz darajaga chiqasiz. U uyda o'qisangiz ham, qayerda o'qisangiz ham, boshqa joyda ham va bu narsani o'zini nimasini ham ko'rsatgan. Ko'plab o'quvchilarim har doim ham kelib dars qilishga ba'zida nimalar bo'lmaydi, sharoit bo'lmaydi. Ana shu paytda ustoz menga yo'nalish bering, qilinadigan ishlarni ayting, men qilaman, shu o'zim mustaqil tayyorlanaman. Bo'ldi deb belgilab beraman. Va bular juda ham ko'p o'quvchilarim, ya'ni ko'p deganda kamida 5-6 ta yoki 7 ta o'quvchim shunaqa qilib bitta darajadan keyingi darajaga ko'tarilgan. Ko'pchilik C bilan bo'lgan. Darsda muntazam qatnashmas, sizdan shunchaki vazifa yo'nalishi olib turib, o'zi ustida qilinishi kerak bo'lgan narsalar. Bu chunki vazifalarning hammasini uyda bajaradi o'quvchi. B2 darajaga o'quvchiga siz masalan o'qituvchi A1 darajada muhtoj bo'ladi, qoidalarni tushunishga o'qituvchisiz jihatga bora olmaydi. Lekin B2 yoki C1 darajadagi o'quvchi o'zi deyarli o'qituvchi bo'lgan. Ular faqatgina yo'nalish, to'g'ri yo'nalish topsa, agar ustozdan talab qiladigan narsasi nima bo'ladi ularni ham bu jihatdan o'quvchilarga maslahat berardim. Agar siz to'g'ri uslubli, to'g'ri yo'nalishli va natijali o'qituvchini topgan bo'lsangiz, o'sha sizni o'qituvchi deb topganda, o'qituvchi deb talab qilishingiz mumkin bo'lgan narsa aslida o'sha narsalar. O'qituvchi menga mana bu narsani o'rgatish kerak, menga buni olib chiqish kerak yoki men shu o'qituvchida o'qisam shunaqa olaman degan narsa bilan emas. O'qituvchi deganda mana shu narsani shu darajaga B2, C1 darajada shunaqa o'qituvchini topsangiz yoki shunaqa o'qituvchida o'qisangiz, siz eng nima deydi, o'qituvchi degan o'sha paytdagi eng kerak o'qituvchini topgan bo'lasiz. Eng o'qituvchi kerakli ham nisbatan topgan bo'lasiz. Ya'ni asosiy bu yog'iga o'sha B2 darajadagi o'quvchilarga maslahatlar beraylik. O'qituvchi deganda sizga bittalab o'tirib o'sha mavzuni tushuntiradigan odam emas, sizga to'g'ri yo'nalish berib turadigan, sizga vazifa berib turadigan odam kerak. Eng muhim narsa shu vazifa berish deb o'ylayman o'qituvchida. O'quvchiga qarab turib, o'quvchini holatiga qarab, o'quvchini darajasiga qarab
va kamchiliklariga qarab va yutuqlariga qarab turib vazifalarni daqiqasi ham vazifalarni hattoki kitoblarni betlari ham boshqasi ham aniq o'quvchiga bitta shu vazifani to'g'ri bera olish o'qituvchini o'sha o'quvchini ham o'qituvchini ham eng katta yutug'i deb o'ylayman. Agar qayerda biron bir joyda o'quvchida muammo bo'layotgan bo'lsa yoki o'qituvchi bilan o'quvchini orasida muammo bo'layotgan bo'lsa yoki o'quvchini rivojlanishida o'sishida muammo bo'layotgan bo'lsa qaysi ko'nikmada bo'lsa ham bu muammo uni vazifasida vazifa berishida o'qituvchi dars o'tishda ham emas boshqasida ham emas chunki dars o'tiladigan bo'lsa 15 soat bo'ladi 15 soatda dars berilish bilan uni biron bir nimasi o'zgarib qolmaydi. Bitta qo'shimcha qilmoqchi edim, shu 15 soatda ham yarimidan ko'pi vazifani tekshirish ketadi o'zi aslida. Tushunarli, lekin bu gap o'sha B2dan yuqori darajaga haqida gaplashyapmiz. Demak, chunki undan pastida baribir o'quvchi muhtoj qoidalarni tushunishga, lekin u yog'iga o'zi shundoq bo'lgan ko'nikmalarni ko'proq tatbiq qilish bilan rivojlanadi. Shuning uchun u yog'iga to'g'ri vazifa beradigan o'qituvchi muhim. Agar o'qituvchi bo'lmaganimda, ya'ni nima degan bo'lardim? Shu 7 oy, 8 oy yoki 6 oy, 8 oydan keyin mustaqil arab tilini yoki tilni o'rganayotgan o'quvchiga nima deydi, hayron qolardim. Qanday qilib sen 8 oy o'qib turib, keyin mustaqil o'rgana olmayapsan? Qanday chunki o'zi boshlang'ich poydevor o'rnatiladi. Chunki qiladigan boshqa narsa agar biron bir fan bo'lganda, aniq fanlar matematika bo'lsin, fizika bo'lsin, u paytda o'qituvchi sizga ma'lum bir qoidalarni yoki tushuntirib berishga muhtoj, o'zingiz mustaqil qila olmaysiz yoki kitoblar qo'llanma tanlab berish mumkin. Lekin til nima fan emaski, uni o'qituvchi kitobdan ochib o'rgatadigan bo'lsa yoki boshqa o'rgatadigan bo'lsa, u hammasi faqatgina o'sha tilni ko'nikmalari bilan yashash orqali, ko'nikmalarida yashash orqali, bajarish orqaligina rivojlanadigan narsa. Biz bu gapimiz bilan o'qituvchining rolini istisno qilmoqchi emasmiz. Faqatgina bu gapimizdan maqsad o'sha yuqori darajaga borib qolgan o'quvchini ko'proq vazifani yelkasiga olish kerakligini tushuntirish. Ya'ni u yosh bola emaski, endi boshlang'ich emaski, faqat o'qituvchidan nimadir kutadigan. Endi o'zi ko'proq harakat qilish, lekin baribir o'qituvchini jamiyatdagi yoki o'quvchini oldidagi o'rni saqlab qolgan holatda aytamiz bu gapni. Chunki zotan o'zi bizning o'qituvchimiz aslida. Aslida bu narsani unaqa tushuna olmaydi. Boshqa sohadan bo'lib turib aytganimizda noto'g'ri tushunish mumkin edi. O'zimiz bo'lib turib aytganimizda umuman noto'g'ri tushunmasak kerak. Aqli sog'lom odam to'g'ri tushunish kerak bu narsani, to'g'ri. Mana bu aytdingiz-ku, o'zimni alohida bir baholash shkalam bor, mezonim bor deyapsiz-ku. Mana shu so'z boyligi jihatdan qaraydigan bo'lsak, sizni baholash jadvalingizga ko'ra mana shu B2 yoki C1 yoki C2 darajadagi o'quvchilarni so'z boyligi qancha bo'lishi kerak? O'zi deylik, mana B2 darajadagi o'quvchi qancha so'z boyligi bo'lishi kerak? Bu so'z boyligidan aktiv so'z boyligini nazarda tutaman, ya'ni ishlatadigan so'z boyligini. Umumiy endi ko'pincha til bilish mezonlarida o'quvchilarni lug'at boyligi asosan hisoblanadigan bo'lsa, lug'at boyligiga qaraydigan bo'lsak, boshqa jihatlari ham aslida muhim hisoblangani bilan endi o'lchash mumkin bo'lgan narsa lug'atlar. Passiv va aktiv lug'atlar bilan qo'shib hisoblaganda B2 darajada 4000 dan 6000 gacha lug'at deb o'ylayman men o'zimcha. Lekin bu narsa baribir aniq bir nima emas, aniq mezon emas bu. Yoki C1 darajadagi o'quvchi masalan 8000 dan 10000 gacha bo'lishi mumkin. Umumiy passiv lug'atlar bilan hisoblaganda. Endi aktiv lug'at jihatdan qarasak, aktiv lug'at bilan qarasak 1,5 mingta, 2 mingta bilan menimcha B2 darajada bemalol o'sha darajani o'sha so'zlar bilan so'zlasha olish yoki fikrlarni bayon qilish mumkin. Haqiqiy haqqini ado qilish. 2,5 ming, 3 ming so'z orqali lug'at boyligi bilan o'sha akademik maqolalarni tushuna olish yoki o'zini fikrlarini o'sha yuqori darajada himoya qila olish darajasida, ya'ni C1 darajada bo'lishi mumkin deb o'ylayman. C2 darajada bu C2 daraja haqida gapirishga endi biroz hali erta deb o'ylayman o'zimga, lekin taxminan menimcha 8 mingta bo'lsa kerak. Aktiv lug'at. Tushunarli. Endi bu narsa ham aslida o'qituvchi bo'lganimiz bilan bu narsalar, endi til baribir aniq bir hisob-kitobga qarab nima qilinmaydi, ko'nikma bo'lganligi uchun, masalan bitta odam o'tirib har bitta lug'atni sana olmaydi. Boshqa ham qila olmaydi, lekin taxminiy o'lchab bo'lishi mumkin. Ba'zida bu narsa kamroq bilan ham yuqoriga chiqishi mumkin. Masalan, men o'zimni 7-8 mingta aktiv lug'atim bor deb o'ylayman. O'shanga shunaqa deb taxminiy men o'zim ko'rgan natijalarim mana shular.
o'qituvchi o'zidan ko'ra kuchliroq kadrni ham tayyorlay oladimi, nima deb o'ylaysiz? Deylik, o'zi C1 yoki B2 darajali o'qituvchi, deylik B2 darajali o'qituvchi C1 darajali o'qituvchi C2 darajali o'quvchi tayyorlay oladimi, nima deb o'ylaysiz? Endi o'qituvchi borki, menimcha hamma o'qituvchi, ustoz shunday bo'lsa kerak, o'zini o'quvchisini o'zidan kuchli bo'lishini xohlaydi. Endi agar uchrashi mumkin, ba'zi o'qituvchilar o'quvchilarini o'zidek bo'lib ketayotgan paytda birozgina boshqa hislarni his qilish mumkin, eshitganmiz boshqa yoki yo'ldan qaytarish mumkin, to'sish mumkin yoki boshqa narsa qilish mumkin. Lekin men o'ylayman, haqiqiy o'qituvchi o'zidan kuchli bo'lishini xohlaydi hamma o'quvchilarini. Va bor kuchi bilan shunga harakat qiladi. Shu asosga ko'ra o'qituvchida bu harakat bormi va o'shanga yarasha ishlarni qiladigan bo'lsa, bemalol o'zidan yuqori darajadagi o'quvchilarni chiqara oladi. Chunki nimaga? Qanaqa qilib o'zida C1 darajadayu yoki B2 darajadagi C1 darajadagi o'quvchini chiqarish mumkin? Bu o'qituvchi o'zi shu darajaga erishguncha juda ham ko'p narsani bosib o'tgan bo'ladi va xato va kamchiliklarni, o'zini xato va kamchiliklarini biladi bu darajaga erishguncha va qiyinchiliklarni biladi. Va tabiiyki, o'qituvchi o'zini o'quvchisiga bu qiyinchiliklardan olib o'tishga, masalan, bir tog' yo'liga chiqqan, tog' cho'qqisiga chiqqan odam ikkinchi marta chiqadigan bo'lsa, qolganlar orqasidan albatta ergashtirib chiqadi. Ular bilan yana yangitdan yo'llar bilan yurib vaqt ketkazishni yoki qiyinchiliklarga uchrashni xohlamaydi. Men xavfsiz yo'lni bilaman. Uchraganman qiyinchiliklarga, mana shu yoki o'zi o'tgan yo'ldan boshqasini chetlatib, qiyin yo'lda oson yo'lda chetlatib o'tishga harakat qiladi. Oddiy nima? Haqiqiy o'qituvchi ham menimcha shu tarzda harakat qiladi va shuning uchun ham bemalol o'zidan yuqori darajadagi o'quvchini chiqara olishi mumkin. O'zidagi kamchiliklarni o'quvchisida bartaraf qilib, o'zi yurgan yo'llardan yaxshilar qilmagan ishlarini unga qildirib, masalan, o'zim ham ko'p o'quvchilarimni juda ham meni ustozdek hurmat qilishgani uchun o'zlaridan kuchli deb bilishadi, lekin haqiqatni tan olib aytganda, xolis o'zim aytganimda va bu narsadan uyalmayman ham. Juda ham ko'p o'quvchilarim o'zimdan yuqori. Hop, endi qarang, men shaxsiy savol, xolos siz javob bermasga haqqingiz bor. C2 darajali o'quvchilaringiz orasida sertifikatning bali siznikidan ko'ra yuqori chiqqanlar bormi? Sertifikatning bali yuqori chiqqanlari yo'q, hozircha. Hozircha, lekin kelajakda bo'ladi. Yo'q, sertifikat bali yuqori chiqmagan-u, lekin mendan kuchliligi aniq. O'zim his qilib turaman. Bu undan ham yaxshiroq bo'lsa kerak. Sertifikat bali bitta o'quvchimniki menikidan yuqoriroq edi, adashmasam, uni hozir aniq balni hisoblayapman-da. 1-2 bal farq qilmasa, lekin unisi mayli, o'zi mendan kuchliligi aniq. Buni o'zim topib turaman, sertifikatni qo'yib turing. Chunki men qilmagan ishlarimni ko'pchiligini qilgan, o'zim qildirganman. Chunki men o'sha paytda qilmaganim uchun bu narsa natijaga erishim kechikkan, boshqa qilgan. Sen qilsang yaxshi bo'ladi. Yoki boshqa yo'nalish berganda ham, hattoki bu biror bir darajaga erishgan bo'lsam, o'quvchilarim bu darajaga erishish muddatida ham juda ham katta farq bor. 4 yil arab tili bilan tanish bo'lib yurib, keyin yana 2 yil o'qituvchilik faoliyati bilan shug'ullanib, 1 yil 2 yil shug'ullanib, keyin C2 darajaga masalan qo'yib ketgan bo'lsam, balki undan oldin o'sha imtihonga tayyorgarlik ko'rib topshirganda balki chiqish mumkin edi, lekin bunday qaraganda 6 yillik nimadan muddatdan keyin voqeada shu 6 yil bo'lgan. 6 yil bo'ldimi? U o'quvchim, masalan, o'zim o'quvchim o'yladigan bo'lsak, 1,5 yilda noldan 1,5 yilda noldan C2. Bu ne boshida biz gaplashmadik, bu shaxsiy rekord bu. Bu hozir bundan ko'ra tezroq chiqqan natija bilasizmi, bilmaysizmi? Yo'q, o'zi C2 darajaga noldan chiqqan o'quvchilarni noldan chiqqan o'quvchilar juda ham kam hozirgi kunda. Ya'ni bitta o'qituvchini qo'lida noldan C2ga chiqqan. Hozirgi C2 daraja o'quvchilarining ko'pchiligi ustozlar va arab tili bilan deyarli ko'p muddatdan beri tanish bo'lgan odamlarda balkim bo'lishi mumkin, yaqin orada boshlaganlar, lekin o'zimni kuzatuvlarim orasida noldan va eng qisqa muddatda C2 darajaga chiqqan o'quvchi shu bitta o'quvchim bor. 1,5 yil natija bu ancha katta narsa. 1,5 yilda odamlar B2ga harakat qilyapti. Noldan 1,5 yilda C2 bu ancha yuqori natija lekin. Endi bu narsani boya aytganimdek, C2 daraja degani
bu juda ham erishib bo'lmas alohida qobiliyat talab qiladigan narsa emas. Shu o'sha narsaga ortda qoladi. Bu ham yaqqol misolida. Bu to'g'ri, lekin baribir solishtiradigan bo'lsak, ancha yaxshi natija. Nisbatan solishtiradigan bo'lsak, ancha yaxshi natija. Biron bir yutug'im sifatida agar aytilmoqchi bo'lsa, yutuq deb turib o'shani aytaman. O'zimniki emas, uniki. Va u mendan kuchliligini ham bilaman. Va qolgan qo'shlarim u ham boshqasi ham. Bu degani nimani anglatadi? O'quvchi shunchaki vazifalarni bajarsa va to'g'ri yo'nalishda bo'lsa, ayni 1,5 yilda emas, endi bu balkim biroz cho'zilishi mumkinki boshqa. Bundan qisqarishi ham mumkin. Asosiysi baribir oddiy o'zidan oldingilardan ko'ra yaxshiroq holatda bo'ladi. O'zidan yaxshi harakat. Mana shu bitta o'rnikan dedi, o'quvchilarga ba'zan aytaman-da, ana ustozing aytganini qil, qilganini qilma deydi-ku. Shu maqollar hamma har xil tushunadi. Men aytaman, o'sha ustozing aytganini qil, qilganini qilma degani, ustozing bitta qilgan ishni qilgan, uni xatoligini ham biladi. Shuning uchun ham sen o'sha yoqqa bormasligini harakat qiladi. Bitta ishni o'zi qilib turib senga qilmagin deyotgan bo'lsa, demak o'sha ish xatoligini biladi. O'sha yoqqa borsang, sen ham o'sha xatoga tushishligini bilib turib, sen o'sha xatodan omonlik saqlash uchun kirmagin shu yo'liga, shu ishni qilmagin deydi. Hozir aytayotgan gap haqiqatan ayni shu. Siz haqiqatan oddiy o'zingiz aytganingizdek 6 yil davomida o'qib kelsangiz, ikki darajaga chiqqansiz va o'quvchiga imkon qadar yo'lni qisqartirishga harakat qilasiz. Aytganingizdek o'quvchi faqat shu aytilgan ishni qilib bersa, yo'nalishda yurib bersa bo'ldi. 4 barobar tez borganda. Yaxshi natija lekin. Endi bu yerda o'sha yana bitta narsa o'qituvchiga bog'liq emas bu narsa. O'qituvchiga bog'liqlik joyi yana o'sha bosh joyga olib taqaladi. O'qituvchi uslub tanlab berish va to'g'ri vazifa berish. Bizda hozir endi o'qituvchi sifatida o'zim muammoim haqida ham gapiradigan bo'lsam va ko'p kuzatadigan muammolarim ham yosh o'qituvchilarimizda, o'zimdan chiqqan o'qituvchilarda ham ko'p o'qituvchilarda shu narsa borki, o'zi chiqqan yo'nalish bo'yichagina olib borish, o'qitish shakllanib qolgan. Ya'ni u to'g'rimi yoki to'g'riligi har bitta yo'nalish o'zini to'g'ri, hammasi aslida to'g'ri, foydali, lekin boshqa uslublar bilan ham bu natijaga boshqachasiga erishsa bo'ladimi yoki yo'nalishlarni o'zgartirish juda ham qiyin. Masalan, o'zimni oladigan bo'lsam, bizning sohamizda aslida klassik arab tili o'zingiz bilasiz va o'sha o'qish tizimimiz ham butunlay boshqacha. Masalan, o'shanga qaramasdan bu yo'nalishni lekin hozirgi dars berish jarayonimdagi nimalarga qaraydigan bo'lsam, butunlay o'zgarib ketgan. Lekin bu degani, ya'ni o'qituvchi ham o'zini moslashishi kerak. Demak, bir yo'ldan chiqdimi, o'sha yo'ldan hamma yurishga majbur emas, o'quvchi ham yurishga majbur emas. O'sha yurgizadigan bo'lsa, to'g'ri, aslida yaxshi yo'ldan olib boradi, lekin ba'zida o'zi bilib turib shu noto'g'riligini bilib turib olib o'tmaslik kerakda. Harakat qilish kerak, yaxshiroq yechim berish. Ya'ni menday bo'lishing uchun faqat men qilgan narsalarni qilishing kerak, men qilmagan narsalarni qilmasliging kerak degan narsa emas. Menday bo'lishing uchun nima tezroq bo'ladi? Endi umuman aytyapman-da, bu o'zim emas, o'qituvchini aytyapman. O'zim menday darajaga chiqishimga, mendan zo'r bo'lishing uchun o'zi ham izlanib, boshqa uslublarni kerak bo'lsa o'zlashtirib yoki ba'zi uslublardan voz kechib, moslashi zamonga, o'quvchilarning talabiga yoki qo'llanmalarga moslashib o'zgartirish kerak. Shunda o'qituvchi nima bo'ladi? Faqat o'zgarmasdan tursa, meni yo'nalishimda o'qisang, mana shunaqa bo'ladi, bo'lmasam yo'q. O'sha boyagi o'quvchi natijasi shu bizni umumiy o'quv markazimizga, shu o'quv dasturida ham yoki o'qituvchini biror biz ba'zan u paytda o'zim hali C2 darajaga erishmasdan turib uni tayyorlash boshlaganmiz. To'g'ri, undan biroz muddat oldin olgan bo'lsam ham, lekin men topshiradigan paytimda o'zi o'quvchim o'sha darajada edi. Shundoq ham olardi. Shundoq ham olardi aslida, faqat kirmagan edi. Yo'nalish juda ham baribir muhimligicha qolaveradi. O'qituvchi ustozdan ko'ra uslub, yo'nalish. Hozir o'qiyapmisizmi yo bo'ldim bitirib? Hozir qisqa, ya'ni mustaqil vazifalar bilan davom etadi. Mustaqil vazifalar, chunki o'zi boya aytganimdek, o'zim boya aytgan B2 darajadan keyin qanaqa ustozda o'qish mumkin deganimdan keyin baribir o'z ish faoliyatini ham o'zini aksini topganda B2 darajadan keyin qanaqa o'quvchiga dars berish mumkin va nimani o'rgatish mumkin degan savol tug'iladi. To'g'ri, o'rgatish mumkin bo'lgan narsalar bor. Grammatikadan yoki boshqadan mutaxassislik uchun, o'qituvchilik uchun tayyorlash mumkin. U narsalar o'zini joyida bo'ladi, lekin undan tashqari tilda o'rgatadigan narsa qolmaydi. Va men yo'nalish beradigan narsam o'sha keyingi o'qiydigan bir kitoblar bo'lsin yoki qo'llanmalari bo'lsin, o'sha narsalarni belgilab beraman. Va bu darajaga erishgan o'quvchilar, demak, vazifalarni yaxshi bajargan bo'ladi va bundan keyin ham bajaradi. O'shaning uchun vazifa hozir o'zimni qo'limda o'qimasa ham, lekin
o'qishda davom etyapti. Biz yo'nalishimiz bo'yicha o'qishda davom etyapti. O'zini ustida Ishlashda davom etyapti. lekin juda manfaatli bo'ldi suhbatimiz. Sizdan ham Alloh rozi bo'lsin. O'rganganingiz uchun. Lekin boya gap yana alohida suhbat uyushtiramiz, chunki bu mavzu faqat sertifikat uchun bo'ldi. Hali klassik arab tilidagi mahoratingiz, klassik arab tilidagi yo'nalishingiz, undagi tajribalaringiz bilan o'rtoqlashish uchun yana bitta suhbat qilamiz, xohlasa. Sizga ham katta tashakkur ushbu suhbatni tashkillashtirganingizga va arab tilini o'sha yurtimizda tarqalishiga katta hissa qo'shish natijasida bu podkastlar yuzaga kelgan va bu ishingizda Alloh taolo o'zi sizni qo'llab-quvvatlashini, kuch berishini va birgalikda bu tilga xizmat qilishi, ko'plab o'quvchilarni o'qitib, to'g'ri yo'nalishda o'qitib, natijalarga olib chiqishni so'rab qolaman. Rahmat. Tashakkur. Salomat bo'ling.